Shoshmanglar. Qayerda oladilar? Qarang. Mana, aziz yurtdoshlar, Mana ochganmiz. Aziz yurtdoshlar, ichidan mana shunaqa qurt chiqdi мороженое ichidan. И ishonmasalaringiz, mana yangi мороженое ichini ochib ko'rsataman. Yupga chiqami? Ichidan. Hozir ichini ochib Chuqlaymiz. Shu мороженое Ko'ramiz. Chaqirib kelishing kerak edi, Lupa. Mana bu nima? Mana ko'rinayotgan narsa. Mana bu qurtlar. Hozir e'tibor bilan kuzatib turingizlar. Mana. Maylaka, kichkina. Mana maydagina narsa qurt. Hozir bu kattasi ham chiqadi. Yaxshilab e'tibor berib turinglar. Mana bu мороженое chiqqan qurtlar. Boshqa narsani ustida qil. Qaylayli, Muha. Qani? Mana yo'q, rangimi? Siz shoshilmay turing, o'zi chiqarib beraman men sizga. Birinchisidan chiqdimi, ikkinchisidan ham aniq chiqadi. Hammasidan deyarli chiqdi. Kameraga olyapsizlarmi? Videoda. Yoraylik. Mana ko'rdilaringizmi? Mana. Muhab, aniq ko'rsating, kameraga ko'rinmayapti. Muzda va yoqda. Mana. Hozir shoshmay turinglar. Qo'limizga qarab yeb dedim narsa deb. Nechtasini yeydilar? Hammamiz bitta yetib yedik, yeyolmay qoldik-da keyin. Yeyolmadik. Mana mazasi qochib qoldi. Kim bildirmoqda chiqqan? Bu oxir biz endi yeb boshladik. Mana tishlagan joydan pastdan chiqqan. Iltimos. Mana yerib ketgan joyidan chiqdi. Tishlagan demang. Qolgan joyingga borib qurtlab ketgan ekan, sotmang buni debdi. Sotaveradi bani. Foydasi. Mana, iltimos, gruppaga tashlab olinglar. Boya ikkita mayda-maydasidan chiqdi, lekin mana qarang. Bu maydalari chiqdi buning ichidan. Bunisini Lekin- ichidan kattalari chiqdi. Boya tashlab olgan мороженое ko'rsatdi, Luppa. Ha, u qurtlab ketdi. Men pastga, musorga. Kivining мороженое. Tog'imni rasvo qildik. Tashlab. Lekin mana bundan ikkita chiqdi.